muammolarga ta'rif berayotgan bo'lsak, bir rivoyat bor. Bir juda ham oqil, buyuk bir insonni biz tilimizda aytganda faylasuf insonni oldiga kelibdi-da bir yosh yigit hayotidan nolishni boshlabdi. Hayotim juda ham og'ir, insonlarda alamim bor, nafratim bor. Ana shu nafrat bilan yashash meni jonimga tegdi. Yordam bering, shu alamimdan, nafratimdan qutulishni xohlayman debdi. Shunda haligi odam bu yigitchaga aytibdi-yu, bir qop kartoshka olib keldi. Kartoshkaning qopini barchasini bo'shatibdi-da, orqasiga bir rugzak qilib beribdi. Va har bir insondan alaming bo'lgan vaqtida, hayotingdan noligan vaqtingda, hayotingdan norozi bo'lgan vaqtingda, o'zingdan noligan vaqtingda, atrofdagilar bilan atrofdagilardan noligan vaqtingda kartoshka solasan dedi. Bir donadan kartoshka solasan dedi. Yigit yo'lga chiqadi, o'sha insonning ichida urushib chiqadi. Va urushgan vaqtda yodiga tushadiki, bu esini yib qo'yibdi bu chol. Nima uchun bu oddigina narsani menga berdi dedi. Va shunda o'sha vaziyatdan nolgan vaqtda bir dona kartoshka tashidi orqasiga. Bir dona kartoshka tashidi. Va atrofdagi insonlardan nolgan vaqtida, hayotidan nolgan vaqtda kartoshka tashab tashashda davom etaveradi. Bir hafta vaqt o'tib shu insonni oldiga keladi. Mana bir hafta o'tdi. Orqamda kartoshkalarim bor. Qachon buni bo'shatishim mumkin debdi. Yana tashashda davom etaveradi. Va oradan yana 10 kun vaqt o'tibdi. 17-chi kun oldiga kelibdi-da, kartoshkalar idrashdi boshlab, idrab ketibdi kartoshkalar. Haligi o'sha faylasuf inson aytdi-yu, xuddi yana tashashda davom etaveradi. Bir oydan keyin kelgan, bir oydan keyin kelsa-ki, yigit ustlari rasvo bo'lib ketgan kartoshkalar idrab xaltadan oqishni boshlabdi. Va shunda yigitcha aytdiki, "Men sasib ketdim. Hamma odamlar mendan qochibdi, o'zi ko'chada yura olmayapman, o'zimni juda ham yomon his qilyapman" debdi. "Senda yana ham yomon fikrlar bormi?" deb savol beribdi. O'ylabdi, "Ha, bor yomon fikrlar. Unda yana davom et yo'lingda" debdi. Va yigit bor yo'g'i 3 kun vaqt o'tgandan so'ng kelibdi-da, "Ya, hammasini tushunib yetdi. Bu yomon fikrlarimiz, bu hayotimdan nimadandir norozi bo'lishim xuddiki bu kartoshka idrashga o'xshaydi. Bizning fikrlarimiz ham xuddi yillar o'tgani sayin idrab boraveradi.